Darvoqa Umid Normamatov issiqxonani muqobil energiya, aniqrog'i ko'mir bilan isitib keladi. Gap shundaki, issiqxonaga o'rnatilgan mana bu quyma pechga 150 kg ko'mir joylashtirilsa, bu bilan bemalol 10 sotix maydondagi issiqxonani isitish mumkin deydi u. Bu albatta ham tejamkor, ham dehqon uchun manfaatli. Bu katyolda afzallikleri bitta to'ldirasiz, bir zapravka qilsangiz, misol uchun 10 sotix joyga 120 kilo ko'mir solsangiz, 10 soat yonadi. Özü yonadı, özü ölçadı. Temperaturaga koyasız, bana o taşkarda minus 15 gradis bosa, o içkarda plus 20 gradis. Bu katyolda menge şu tarafları makul. Her günüge misal, o özümüzde katyolda koysak, her 20 minutta 15 minutta kömür taşlap duruş gerek. Bunge bir zapravka kısak, özü yonup, özü ölçe verirdi. Hazır günde bizler gaz işletmemiz, kömür işletemiz, hava beradigan nasosçası var. Günlüğe 1 kilovat svet işlerdi. Svet köp işletmemiz. 80'e koyacağım bunu, 80 gradiske suydu. O zaman 85'e çıkıp 3 dikkat yok. Hazır eğer 75'e düşerdi, yana özden özü yanadı. Bunge adam şehirde bu masayam özü işleyiverdi katı yok. Mazkur issiqxonada bugungi kunda 10 nafardan ortiq kishi mehnat qiladi. Ular yerga bor mehrini berib, ko'chatlarni parvarishlashadi. Albatta, sifatli urug' mo'l hosil garovi. Issiqxonada mehnat qilayotgan mutaxassis u ishchilar ham buni yaxshi anglagan holda sifatli va kafolatlangan urug'lardan foydalanishga, tuproqni to'g'ri tanlashga, sug'orish jarayonlarini obi-tobida olib borishga hamda yetishtirilayotgan har bir niholni mehr bilan parvarishlashga katta ahamiyat qaratishmoqda. Baykanur degan sortlari bor, Beruni degan sortlari bor. Shularni ektiryapmiz. Pomidor ko'chatlari bular. Bodringlardan esa Melin degani bor va orzi tip deymiz, mayda bodringlarimiz ham bor bu yerda. Shularni ektirib 10-15 kundan keyin teplitsalarga olib borib ekamiz. Nima uchun 10-15 kundan keyin? Bizlar avgustda pomidor bodringi ekuvdik. Birinchi sezon tugayapti. Endi u palaklari chiqarib, mana ikkinchi sezonga mo'ljallab pomidorlar ekamiz. Bular aprel, may oylarida mahsulot tayyor bo'ladi va bozorga olib chiqiladi. Buning ichida bolgarlar ham bor. Bolgarni ham Anetta degan sorti bor. U ham juda bozorgir. Hosildorligi baland va ular ham juda ham sifati chiroyli bo'lgani uchun talab kuchli. Kasalliklar ko'p, yangi viruslar kelyapti. Shuni oldini olib, shu kasalliklar tushmasdan oldi harakati boshlaymiz. Va albatta u yerda o'ziga yarasha agrotexnikasi deganimizdek oziqalar beriladi. Oxirgi yillar, masalan, ilgarilari biz pomidorni qo'l bilan changlatar edik. Qo'l bilan changlatar edik. Gullarni har birini donalab changlatar edik. Bu juda ko'p xarajat talab qilardi, ishchi kuchi talab qilardi, boshqa xarajatlar talab qilardi. Oxirgi 3 yil tukli ari bilan changlatyapmiz. Tukli ari degani bu O'zbekistonda yo'q, Yevropadan keltiriladi yer arisi. Shu bilan pomidorlarni, bolgarlarni changlatyapmiz. Natijada pomidorlarimiz shirin bo'lyapti, sifatli bo'lyapti, chiroyli bo'lyapti, suvli bo'lyapti. Ikkinchidan fermerga iqtisod bo'lyapti. Masalan, bir sezonda 15-20 million ketayotgan bo'lsa, changlatish uchun pomidor, bolgarlarni. Tukli ari kelgandan keyin xarajatlar 10-15 millionga kamayib ketdi. Ya'ni fermerga bu foyda. Ikkinchidan yuqorida aytganimda sifatli mahsulot ko'paydi. Samarqand tumanidagi O'rta Turkman mahallasida azaldan dehqonchilik bo'yicha katta tajriba to'plangan. Mahallada istiqomat qiluvchi aholining aksariyati issiqxonachilik bilan shug'ullanishadi. Yana boshqalari esa dehqonchilik qilishadi. Uzum, sabzavotlar yetishtiradi. Bu esa mahallaning asosiy daromad manbayiga ham aylangan. Mahallamizda 3704 kishi istiqomat qiladi. Bizni ota-bobolarimiz dehqonchilik, uzumchilik, chorvo, kenchalik mana shu issiqxona tashkil qilib, shu issiqxonalarda ishlab, o'zi ham, farzandlari ham, bola-chaqasi va yana 10-12 kishigacha ishchilarni, mahallamiz yoshlarini ishlatib kelmoqda. Prezidentimizga mingdan ming rahmat. Mana shuncha e'tibor, temir daftar deysizmi, ayollar daftar deysizmi, yoshlar daftar deysizmi, har kim o'zini sohasida o'z o'rnini topib ketyapti. Xullas, bugun usta dehqonlarimiz, tadbirkor fermerlarimiz o'z faoliyati davomida innovatsion yondashuvlar bilan mehnat qilishga, kam xarajat evaziga yuqori daromad olishga, muqobil energiya manbalaridan foydalanishga harakat qilishmoqda. Bu albatta tadbirkorga naf keltirishi bilan energiya resurslarini tejalishiga ham olib kelmoqda. Umid Normamatov Samarqand tumanining O'rta Turkman mahallasida istiqomat qiladi. Usta sohibkor 10 sotix maydonda issiqxona tashkil etib, pomidor, qalampir, bodring,
shodring ko'chatlarini yetishtirib keladi. Mazkur hududda sixona faoliyati bilan shug'ullanuvchi dehqonlar ko'pligi bois ham Umid Normamatov yetishtirayotgan nihollarga talab katta. Muhimi u sifatli va kafolatlangan ko'chatlarni tayyorlab berayotgani bois ham dehqonchilikdan mo'l hosil yaratilmoqda. Sixonani boshlaganimizda boshida 2 sotiq, 3 sotiqda boshlaganmiz. Hozir endi asta-asta kattartiryapmiz. Hozir 10 sotiq joyda ko'chat qilyapmiz. Gollandiyadan keladi urug'lar. Pomidor ko'chatlarimizdan muolla bor. Enzazadin firmasiniki. Bodringlardan melen bor. Keyin alamina sortlarimizdan bor pomidor. Qishga ekiladigan bodringlar ekilgan bu yerda. Hozir mana endi bahorga endi boshlaydi. Hammasi Galanski uzun bodringlar, Multistart, Melen shunaqa bodringlar ekilgan hozir. Bodring ko'chatlar hozir qish oyida bir oyda tayyor bo'ladi. Pomidorlar bo'lsa 45 kun, 50 kunda tayyor bo'lyapti. Agar issiq bo'lsa bodring ko'chatlarimiz 15 kunda tayyor bo'ladi, pomidorlarimiz 35 kun, 40 kunda tayyor bo'ladi. Hozircha 10 ta ishchim bor. Agarda ishim ko'payib ketaversa, 15 ta shunaqa bo'ladi. Qiyinchiligi ham bor, daromadi ham bor. Shuni orqasidan uy qilyapmiz, mashina olyapmiz, to'y qilyapmiz. 200 mingta ko'chat bor. Bu gektarga 20-22 mingta ko'chat eksak agar shundan hisoblasak bo'ladi, 12 gektarga yetadigan ko'chat bor ana shu yerda. Pomidor, bodring o'rtacha bahor oyida 80 tonnadan 100 tonnagacha olish mumkin. Albatta, u qarashuvga bog'liq, yerga bog'liq. Masalan, Samarqandda o'zida 3 xil yeri bor. Zarafshon bo'yida tuproq boshqacha, mana bu dash zonasida tuproq boshqacha, yana bir joyda boshqacha bo'lishi mumkin. Nachida hosildorlik 70 dan 100 tonnagacha bo'lishi mumkin. Ana endi tasavvur qiling, gektardan 70-100 tonna oladigan bo'lsak, 12 gektardan 800 tonna, 1000 tonna bu pomidor oldik degan gap. Bu albatta bozorimizga boradi. Dehqonlarimiz bozorga olib chiqib, xalqqa beradi, xalq uni olib iste'mol qiladi va natijada dasturxonimiz to'kin bo'ladi. Qolaversa eksportga ham ketadi ancha miqdori. Bu O'zbekistonga yana valyuta kirimi bo'ladi.